Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Saval, köp şahsiyetler hakkında savallar tekrar tekrar buluyordukken. Bana bu, mesela Tahir Yoldaş hakkında, Cuma Namangani kim bugün dediler. Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf kim bugün? Abdülvali Akhara Ake kim bugün? O hakkında, bunun hoşçakalın savallar köp tekrarlandı. Hatta bana Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf kim bugün? Bu biz bu adamlarda her birini siyretini ayıp çıkışka kaldırmaz mıyız? Bu birinciden. İkinciden bu adamlarda gapirishlikdan insanlar ortasında uşa insanlarda yaxşı ko'radigan muhlisler ortasında ve başka bir Müslümanlar ortasında ig'vo çıkarış niyetimiz yok. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste nehan nebi sallam anin tahriş beynel hayvan beynel behaim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayvanatlar ortasında ig'vo qilishdan qaytardılar degan. İkita hayvanı olib kelib haligini urushtiradi. Shundan qaytardılar degan. Şu savollarim hozir shunga o'xshab qolyapti. Sal shuning uchun bu narsada bir ehtiyot bo'lish kerak. Haliki hayvonni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ortasidan gijgijlab urushtirishdan qaytargan bo'lsa, bu insonlar o'rtasini gijgijlab ular o'rtasida ig'vo chiqarmaslik kerak. Savol berganlarda men ig'vo qilyapti demoqchi emasman, faqat shu narsaga sabab bo'lib qolishi mumkin. Yaxshi niyatda qilib ham, lekin yomon shunaqangi oqibatga olib kelishligi mumkin. Bu odamlar hammasi shu islomda bir narsa qilaydi o'tgan odamlar. Men umumiy javobni oldin aytdim aslida. Hech kim xatodan xoli emas. Bu narsa yaxshi emas. O'tib ketgan shunaqangi islom xizmatida o'tgan odamlarni kim bo'lishdan qat'i nazar, ularni orqasidan shunaqangi gap-so'zlar qilinishligi bu narsa yaxshi emas. To'g'ri, xatosi bo'lsa aytilinadi. Agar ularda bir narsasida, gapida biror nuqtasida xato qilganligini shak qilsanglar yoki shu xato qilganligini his qilsanglar, so'ranglar, mana shuni bayon qilib beramiz. Mana shu odam palon-palon gapni gapiribdi. Mana shu gapi xato. Unga dalil mana oyat, unga dalil mana hadis deb bayon qilib beramiz. Xatoni aniqlash uchun. Lekin bir shaytonning hiylalaridan biri shuki, odamlar shunga ogoh bo'lib qo'ysin. Ha, shu xatosini bayon qilish uchun gapiribman-da degan da'vo bilan ko'p g'ibatga olib kirib ketadi insonlarni. Va birovga birovni ig'vo qilishiga olib keladi. Shuning uchun men takror aytibman. Bu odamlarda hammasida xato bor emas, yo'q, hammamizda xato bor. Bu xatolarni o'rni kelganda kim shunga muhtoj bo'lsa, so'rasin, mana shuni bayon qilib beramiz. Aqidaviy xatolar, fiqhiy xatolar, katta-katta xatolar bor. Xoh mana bu Shayx Muhammad Sodiqda bo'ladimi yoki xoh bu Tohir Yo'ldoshda bo'ladimi yoki boshqa insonlarda bo'lam, kimda bo'lishdan qat'i nazar xato hammada bor. Menda ham bor xato, hammada xato bor. Faqat ana shunda insonlar xatoni bayon qilishdi, havoy nafsni qondirishga aralashtirmaslik kerak. Bir odamlar borki, masalan, hozir shu o'zi bir ginasi bor ichida, keyin shuni bir bayon qilib bersak, shuni olsada keyin gapirsa, o'sha dushman tarafga qilib yoki o'sha o'zini adovati bor tarafga qilib shuni hujjat qilib gapirsa, biz odamlarga unaqangi ig'vosiga bir qo'zg'aydigan bir moslamaga aylanib qolishni istamaymiz. Shuning uchun yaxshisi bu insonlarni xatosi yoki boshqasidan ko'ra mana o'zlaringa muammo bo'lgan savolni so'ranglar, Qur'ondan oyatdan javob beraylik. Shundan keyin taqqoslab ergashib ketaveringlar. Mana oyati uni bu oyatga teskari gapirgan ekan, mana gapini mana hadisga teskari gapirgan ekan. Shunaqa qilib keyin biz ularni bayon qilsak ergashib ketadi. Lekin har bir chiqqan insonni u nima qilgan, bu nima qilgan, u kim bo'lgan, bu kim bo'lgan degan gap bu tubiga yetib bo'lmaydigan narsa bu. Ali radhiyallohu anhu so'zlarini unutmanglar. I'rifil haqqo ta'rif ahlihi. Sen avval haqni tanib olgin, shunda uning ahlini taniysan degan. Hammasini bitta-bitta so'rashingga hojat qolmaydi, ya'ni haqni tanib olgin, yani Qur'ondan aytilyapti gaplar, hadisdan aytilyapti gaplar, shuni bilib olgin, keyin undan keyin boshqa kim bo'lishdan qat'i nazar shunga teskari kelsa, o'shani kimligini bilib olaverasan shundan. To'g'ri, bu ancha vaqt talab qiladi. Lekin mana shu aslida haqiqiy to'g'ri yo'l bo'ladi. Chunki men sizga hozir odamning kimligini bayon qilib bersam, u meni gapimga ergashasiz, haqiqatda unday bo'lmasa-chi?
Ertaga mendan keyin yana birov kelsa-da, u ham aytsa, unaqa emas, buni gapi ham o'zi noto'g'ri desa. Keyin kimga ergashasiz? Uni gapiga ergashasiz. Shuning uchun ham Imom Shofiydan kelgan yoki Imom Malikdan ham "Akullama ja'ana rajulun ajdan min rajulin tarakna dinana li jidali." Bular haqiqiy imomlar bo'lgan. Aytishganki, har qachon bir odam kelsa, boshqasidan ko'ra uddaburonroq, tili chechanroq, gapga chechanroq bo'lsa, biz dinimizni tarq qilib ketaveramizmi degan. Unisi xato ekan, bunisi keldi endi. Bunisi ham ertaga ketsa, yangisi kelsa, u ham xato ekan, bunisi keldi. Bu turishda dinni tutrug'i qolmaydi. Shuning uchun buni to'xtatinglar. Odamlarning gapi yoki odamlarning shaxsiyati haqidagi narsani. Takror aytaman, Qur'ona ergashaveringlar deganim yo'q. Qur'on sunnatdan nimani tushunmayotgan bo'lsanglar, so'ranglar, Allohni bildirgancha xabar qilaylik, keyin shuni taqqoslab ko'ringlar boshqa odamlar aytgan gapiga va daliliga. Keyin mana shunda qalb ko'zi bilan bir tomonga ergashinglar. Ta'sib qilmasdan hech kimga ya'ni. Mana shu haqiqat bo'ladi. Odamlarni shaxsiyatini mashhurligi uchun ergashmanglar. Alloh bundan qattiq ogohlantirgan bizni. Masalan, bizda odamlarda hozir o'sha o'tmishdagi o'tgan shaxsiyatlar, Shayx Muhammad Sodiq bo'ladimi yoki boshqa Abdulla Qorakammi yoki hozirgi zamonda yashayotgan talab ilmlarmi, ahli ilmlarmi, kim bo'lishdan qat'i nazar, odamlarning mashhurligi, odamlarning shaxsiyatiga qarab ergashib qo'yadi ko'pchilik odamlar. Haqiqatda esa bularni bugungi yuzdagi yoki islom olamidagi mavqeisini ham aslida haqiqatda bilmaydi. Ularda nihoyatda katta bir mujtahid olim bo'lgan bo'lsa kerak deb o'ylaydi. Unaqa emas. Sizlar ahli ilmlar ichiga hali kirib ko'rmasdan turib, bir odamga nihoyatda osmondagi bir baho berib yormanglar. O'zimizdagi odamlar vafot etib ketganmi, yashayotganmi? Bir insonni ahli ilm yoki ahli ilm emasligini, yoki haqiqatda bir shayx yoki shayx emasligini, yoki haqiqatda bir mujtahid olim yoki mujtahid olim emasligini shu bir ilmda nimadandir xabardor bo'lgan odamlar biladi. Yoki o'zi bir olimlarda ichiga kirib, u olim nimaligini ko'rgan odam biladi. Sahroda qolgan insonga sarob ham suv bo'lib ko'rinaveradi. Sahroda o'sib chiqqan maysa ham bir insonga umrida daraxt ko'rmagan insonga o'y daram mana bunaqa bo'lar ekan deb bir maysani ham daraxt deb o'ylaveradi. Ana shu narsadan ogoh bo'linglar. Bizning yurtlar sahroga aylanib ketgan ilmsizlikdan. Ilm yo'qolib, bizning yurtlar sahroga aylanib ketgan. O'sha sahrodan chiqqan maysani ham odamlar daraxt deb yuraveradi. O'sha sahroda ko'ringan sarobda ham odamlar mana shu ko'l ekan, mana shu dengiz ekan deb yuraveradi. Bu darajada taqlid qilmaslik kerak bir insonning shaxsiyati yoki mashhurligiga qarab. Alloh taolo o'tgan kofirlar haqida gapirganda aytadiki, ular haq kelganda nima uchun ergasha olmadi? Masalan, yoki yahudiylar ham nima uchun haq kelganda ergasha olmadi? Bilar edi, tanir edi hamma narsani, Rasulullohning siyratlarini, lekin nimaga ergasha olmadi? Chunki ular aytdiki, Alloh taolo ular haqida innahum alfa va abaahum dollin fahum ala atharihim yuhraun. Ular chunki ota bobolarini zalolat ustida topgandilar, ularning izlaridan ko'r-ko'rona ergashib ketaverdilar deydi. Ha shu otam bilmaydimi sen aytgan gapni? Ha shu bizni shuncha mana katta olimimiz bor, shu bilmaydimi sen aytgan gapni degan narsa ana shu ko'pchilik insonlarni zalolatga ketkizib qo'ydi. Shu uchun ko'pchilik insonlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirmadi. Alloh subhanahu taolo ularga bu da'voga rad qilib aytdi. Avvalo kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an va la yahtadun. Ularning bu otalari, bobolari hech narsaga bir aql ko'zi bilan qaramasdan yoki bir hidoyatsiz shu yo'lda yurgan bo'lsalar ham ergashaveradilarmi dedi. Ikki narsani Alloh bizga demak shart qildi. Birinchisi aql, ikkinchisi hidoyat. Aql tushunarlik. Hidoyat degani Qur'onni va sunnatni yaxshi bilib shundan gapirish degani. Demak, kim sizni oldingizga kelsa, faqat aqli bilan gapirsa, o'ylamang uni hidoyat ustida deb. Bu odam zalolat ustida. Chunki ikkinchi shartni topilmadi hali. Ikkinchi shartki, aqlli bo'lib sizga Qur'on sunnatdan gapirish kerak. O'zini farosatidan emas. Qo'liga kitob ushlamagan, Qur'onni bir marta ham bir tafsirini o'qib chiqmagan, bir hadisni boshidan oxirigacha bir hadis kitob o'qib chiqmagan odamlar kelib hozir radio bildiryapti. Mana ma'noda qilib bo'lish kerak, mana ma'noda qilib bo'lish kerak. Unaqa odamlar aqlli odamlarga ergashmaydi hech qachon. Aql Qur'on sunnat bilan, hidoyat bilan bog'lanish kerak. Qachon aql Qur'on sunnat bilan, hidoyat bilan bog'lansa, ana shundagina shu odamga ergashing. Xuddi shunday bir odam kelib olib sizga men bilaman, bilaman deursa, quruq sizga ochib oyatni o'qib bersa, quruq sizga hadisni o'qib bersa, to'tiqushdek sayra bersa,
Lekin bir narsani mustaqil sizga tushuntirib, sharhlab bera olmasa, shunga aql farosati yo'q bo'lsa, bu odamga ham ergashmang. Bu odam chunki to'tiqushdan farqi yo'q, Qur'on sunnatni sizga ochib o'qib beryapti, to'g'ri, lekin bir narsani sizga tushuntirib bera olmayapti. Mustaqil fikr qila olmayapti. Mustaqil bir narsada bir ijtihod qila olmayapti. O'zimizdagi bir shunaqangi domlalarga o'xshaganlar bular. Ha shu ochadi, mana oyat turibdi deydi, asl boshqa ma'noning tagida. Aqli yo'q uni. Anaqa odamlarga ergashilmaydi. Qachon ergashilinadi? Bir odam aqlli bo'ladi va bir odam Qur'on sunnatni biladi. Ana shuning gapigagina shu Qur'on sunnatni gapirayotgandagina ergashilinadi. Uning gapi ham agar Qur'on sunnatga teskari chiqqan joyi bo'lsa, ana u joyini tashlanadi. Imom Molik so'zlari bizda qoida bu. Kullu ahadin yu'khadhu min qawlihi wa yurad 'alayhi illa sahib hadha al-qabr va ashara ila qabri an-nabi sallallohu alayhi vasallam. Hamma insonning gapi olinadigan joyi ham, tashlanadigan joyi ham bo'ladi. Deb payg'ambarimizni qabrini ko'rsatib, mana shu zotning so'zlaridan boshqa degan. Faqat ana shu olinadigan, tashlanadigan joyini havoy nafs taroziz bilan o'lchamanglar. Bir masalada o'ziga yoqqan gapni gapirsa, olsa ham bo'lar ekan, tashlasa ham bo'lar ekan deb olasiz-da. Boshqa odam keyin boshqa masalada sizga yoqqan gapni gapirsa, uni gapini olasiz unda. Bu havoy nafsga ergash deyiladi endi. Shuni Qur'on sunnat ko'zi bilan qarab, Qur'on sunnat nazari bilan qarab olinadi. Shuning uchun men takror aytayapman. Ozgina bo'lsa ham inson shariatdan xabardor bo'lmasdan turib jannatga kira olmaydi ko'r-ko'rona johillik bilan. Jannatga kirish uchun qiyomatda sirot ko'prigidan o'tish uchun mana bu dunyodagi sirot ko'prigida yurgan bo'lish kerak. Bu dunyodagi sirot ko'prigiki ana shu to'g'ri yo'l. Ozgina bo'lsa ham shu yo'lda yurishni o'rgangan bo'lish kerak. Iloji yo'q. Bahonalar keltirmanglar. Mana bu meni ishim borku, meni tashvishim borku meni. Hozirgi kunda bu ilm olish vositalarini Alloh bizga mutlaqo yengillashtirib tashladi. Bu narsalar mutlaqo bahona bo'lmaydigan bo'lib qoldi. 1 soatlab, 2 soatlab, 3 soatlab insonlar internetda oldi o'tirib kino ko'rib ham, kerak bo'lsa ba'zilar ashula eshitib ham, yoki ba'zilar bir mazharabozlik ko'rib ham vaqtini o'zgartirib o'tkazib yuboryapti. Agar bir kunda 1 soat ana shu ilmiy mana savol javobmi, darsmi eshitishga bag'ishlang. Voqelik guvoh qancha insonlarni bilaman men. 3 yil, 4 yil mobaynida shunaqa narsalarni eshitishlik, har kuni 1 soat vaqt ajratib, ilmiy bir dars eshitishlik, ilmiy bir savol javob eshitishlik mobaynida yoki kitob o'qishlik mobaynida insonlar qancha-qancha yaxshiliklarga erishgan. Qancha-qancha masalalarda fahm farosatli bo'lgan. Bu narsaga harakat qilish kerak. Innamal ilmu bit-ta'allum. Ilm ta'lim olish bilan erishilinadi. Unaqa xom xayol yo'q, osmondan tushgandek inson bir kechada olim bo'lib qolmaydi. Olim bo'lish hammaning ishi hammasi to'g'ri. Lekin har bir insonni qisman o'ziga farz bo'lgan ilmni olish kerak. Vallohu a'lam.